Jim jalay, jim. Hazır dadasini kelgan o'zini aytamiz. Mana kelinim kim? Biz ovqat yeb o'tirsak, mana shunaqa qildi. Mana ko'ringlar. Mana kelinning oqibati. O'zlaringmi? Hozir dadasi bilan gaplashdim. Dadasi olib kelib tasha qizimni deyapti. Lekin kelinim bormayman deb o'tirdi. Dadam uyiga kirgizmaydi deb o'tiribdi. Mana. Ana ham oshim deyapti, ham boshim deyapti. Ko'ringlaring? Xudo shunaqa kelindan saqlasin. Xudoya u dunyoda javob berishini o'ylasin. Bu dunyo qiziq dunyo deyapti hozir. Yeganini bilib, ichganini bilib. Yig'ishtirma. Hozir otasi kelaman deydi. Keladi hozir otasi. Ko'rsin bolasini haqladi. Hozir Hamza aliga